Mana shu holatda bo'lyapti. Bu tomoniga bitta katta deraza tashladik. Mana bu deraza pastdan bo'ladi. Bir 3-4 kunlik ishimiz qoldi. 3-4 kunda bitta onlarni quyib bo'lsak, shu bilan boshqa ishimiz bor, boshqa ishimizga ketamiz. Bu tomonda ikkita deraza tashladik. Mana bu eshik, tashqariga chiqadigan katta eshik, panorama eshik bo'lyapti. Burlaqasi ichlari ham poni bitib ketyapti. Bu tomondan umuman eshik tashalmadi, deraza tashalmadi bu tomondan. Mana shu holatda bo'lyapti. Opa ham xursand. Boshla, Davronbekka salom qo'ying. Davronbek, qandaysiz? Hozir hamma pergotkalar ham birlaqash bitib ketyapti-da. Chiroyli chiqyapti. Asosiy stena urib ketyapmiz. Mana shu holatda. Xo'sh, mashinani berdi bizga. Vaqti bo'lsa borib keladi, vaqti bo'lmasa mashinani tashlab ketadi. Endi borib kelyapmiz. Ko'pincha opani o'zi borib kelyapti. Shunaqa gaplar. Kechqurun bir gaplashamiz. Bafurja. Kelay demayapsizmi shep? Bag'i ham yoz bo'lib ketdi o'zi. Kunlar ham endi isib ketdi.